Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Hozir 5 xil turdagi baliqlar ko'rsatamiz. Birinchi o'rin amurni ko'rsatamiz. Kelib ko'raveringlar. Amurlar. Qani oling. Bularimiz 70 ming so'mdan. Endi sazanni o'tamiz. Yog'siz 5% yog'i bor. Buni ko'ramiz. Nurullo aka, qani oling. Mana sazanlar. Endi 1 kilo 200 lik oqimizni ko'rsatamiz. Ko'ring. Nurullo aka, oling. Bularimiz 2300 so'mdan. Do'stlar, endi ilonga navbat. Ilonimiz narxlari 60 ming so'mdan. 1 kilo bir ilonni kattasini ko'rsataman. Oling, Nurullo aka. 5 kilo 4 kilo oling ilonlarimiz 70 ming so'mdan. 1 kilo oqni oling. 25 ming so'mdan ko'ramiz. Voy bay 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 bay. Endi navbat O'zbekistonda legendarli bo'lgan laqa balig'imizni ko'rsataman. 8 tonna ketyapti kuniga, ko'ringlar. Mana.